Firdaus, yoqtirgan mem. Assalomu alaykum. Yoqtirgan o'zbekcha memmi? O'zbekcha memdan 70 75 ew! 70-75 Turqosh! O'zbekiston o'g'loni. Shahriyor, sizniki. Man qiziqmayman narsaga. Stil. Adham, o'zbekcha yoqtirgan meming. Как это? Qara, qara. Чувствует qolar bo'ldi. Chet elcha, farqi yo'q. Chet elcha. Yenangda deganini aytyapti, hozir aytganini. Gapiring. Мама, вызывай такси. Мама, вызывай такси. Yoqtirgan mem o'zbekcha. O'tirganimga kichkina ko'rinyapman. O'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman, ha? Xo'yt qilyapsizlar. Negativlar, o'tirganimga kichkina ko'rinyapmanmi deyman.